Akalar, mana hozir zo'q tushdi. Qorong'ida shomga yaqin mehmonlar kelib qoladi, ketdi mehmonlar. O, mana xushotin oldi yuribdi. Oma distitini yetsda 8 sagacha o'ynar ekan. Men hozir agar don sepib ushlasam, ko'rsataman xudo xolasa. Mana yortashar ekan o'yinni uchoqda gapni olgan bilan qonoldan qarang u yotibdi. Qon qarang. Titilyotib ketdi. Yomon ekan. Yo ayoqda konsosiya ham bor ekan. Agar mavoda bir otni yo'qotgan bo'lsa-da, unda hol o'zim siyonga qo'yasim tukka hol kelib qolishdi. 7 ta 8 ta o'ynab shunaqa deb baland tushdi. Gap yo'q zo'r ekan. Rahmat e'tiborlaringiz sog' bo'linglar.